Aziz muhlislarimiz, aman aman dasturi yaxshi kayfiyat bilan, eng muhimi yaxshi mehmonlarning tashrifi bilan davom etadi. Bizda navbatdagi mehmon bor, iste'dodli aktyor Talat Yo'ldoshevni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. O'zingiz omonmisiz? Ijodlar bilan charchamayapsizmi? O'tgan yoki o'tgan bayramlar bilan. Katta rahmat. Sizni ham ayyomlar bilan tabriklaymiz. Shu kunlarda negadir Talat yo'qolib qoldilar. Muxlislar juda ham qidirishdi. Aynan kliplarda ko'rib o'rgangan muxlislaringiz sizni so'rashdi desak ham bo'ladi. Qayerlarga yo'qolib qoldingiz? Ana o'rnimiz bildirishmayaptimi? Shahzod bor, Xudoga shukr ekamiz. Shohruh bor, yaxshi aktyorlar. Ну, endi biz ba'zi bir sabablarga ko'ra o'zingizni ko'rib turibsizlar, hayron bo'lib turgan bo'lsangiz ham kerak. Orada bir ba'zi bir sabablar bilan nima deydi? Avtohalokatga uchrab qoldim. Ana 2022 yil 4-dekabr sanasida o'sha sizda o'sha juda ham og'riqli vaziyat bo'ldi, avtohalokat. Qanday holat bo'ldi? Endi bitta rolda o'zingizmi dedingiz? Yo'q, rolda o'zim emas edim, ukam bilan. Kunduz günü, zaldan qaytayotgan paytimizda. Endi qor yog'gan kuni birinchi kuni edi. Yo'lda sirpanchiq bo'ladi bilsangiz. Bitta 3-ta mashina yani bir-birini eplolmay qoldi-da, to'xta olmay qolib, bir-birini turtib, shuna avariya bo'lib qoldi endi. Mayli endi, hammasi Xudodan. Albatta, eng muhimi sog'-salomat. Jonimiz sog'. Albatta. Sekin-sekin mana yana yangilanib, mana qolamiz. Harakat qilamiz, ijodga qaytamiz nasib bo'lsa. Aktyorni har qanday vaziyatdan chiqa bilishi bu hayot davomida uchragan, ko'rganmiz. O'zimiz soha bilan aytganda, kaskadyorlik ham ko'rdik bir. Sey bo'lar ekan. Endi shuni aytmoqchi edim. Bu yo'nalishda ham o'sha sizga bemalol qo'rqmasdan rollarni ishonishsa bo'ladi. Shunaqa. Talat, eng asosiysi hozirgi kunda ijoddasiz, mana ijodga qaytyapsiz. Sizni o'sha birinchi ommaga tanitgan klip bu Bunyodbek Saidovning Aldoqcha klipi. Va mana shu jarayonlarga to'xtalsak, qanday bo'lgan, tanlov orqali o'tganmisiz? Yoki tanish bilishchilik? Yo'q, tanish bilishchilik ham u qanaqa bo'lgan misol. Boshida o'sha institutda o'qib endi menimcha paytda o'qirdik paytda to'g'ri. Dilmurod Akzamov olganlar uni Yodgor Nosirov bilan birga olishgan. Endi Dilmurod akam bilan institutda birga o'qib tanish bo'lganmiz. O'sha klipga Bunyodbek Saidov klipiga chaqirishmoqchi bo'lishgan. Aziz akamni ko'rishgan Ramitov endi ularni aytishi bo'yicha. Xullas u bu aktyorlardan keyin yoshroq aktyor kerak deganlar Yodgor aka, keyin meni taklif qilishdi, bordim. Men aytdim lekin nima deydi, tushasanmi deyishdi, tushaman, ishonasanmi, ishonaman. Ko'rishdi, yo'q yaxshi, Yodgor aka bo'ldi, bo'ladi deydi-da. Shu bilan shu klip chiqdi ommaga. Rosa aylantirishdi, orqasidan keyin yaxshi, endi nima deydi, o'zi to'g'risi Toshkentga qo'shiqchi bo'laman deb kelganman-da, qiziqish shunaqa bo'lgan, Samandar Hamroqulovlarga, Shohruxxonlarga. Keyinchalik mana shu Omad aktyorskiydan kelgandan keyin aktyorlikka qiziqardim. Aslida undan yuridi ashli bo'lganda. Keyin shu bilan aktyorlikdan omad keldi. Shu bilan kliplar ketma-ketligi bo'lib ketib qoldi-da. Va bugungi kunda ular soni 300 taga yetdi. 300 taga yetibdi, shunaqa yaqin ekan. Tasanno. Kitob qilib ko'rishgan ekan. Taniqli bo'lishga va sevimli bo'lishga harakat qilamiz-da. Albatta. Shunaqa. Endi taniqli bo'lish oson. Uni ushlab turish ham qiyin-da. Ko'pchilik biladi, o'zimiz ham bilamiz. Sevimli bo'lish menimcha yaxshiroq deb o'ylayman xalqimizga. 300 tacha klip bo'lsa, hozirgacha shu umringizni asosiy qismi suratga olish maydonchalarida o'tibdi-da. Ha, o'sha paytda 2011-12 dan boshlagan bo'lsak, bir 2016 yil oxirlarigacha shu faqat klip bo'lgan. Keyin buyog'iga o'sha kino, seriallarga o'ynadik. Endi asosan klip bo'ldi. Asosiy daromad ham demak, kliplardan. Klipdan bo'lgan ham shunaqa. Eng qimmat gonoraringiz qancha bo'lgan va qaysi qo'shiqdagi qaysi klip uchun? Aytish kerakmi? Sizlarsiz kerak. Albatta. Umidaxon uchun bu qiziq. Endi har xil bo'lgan, men to'g'risi gonorariga unaqa katta summa bermaganman hech qachon. Men ashulaga misol aslida ham ashulada kliplar tushgan kliplarimni ham ashulasi ko'p misol
taniqli yulduzlarniki bo'lmagan. Ashularni eshitganman, ssenariyni o'qiganman, ashularchiga qiziqmaganman, to'g'risi. Masalan, ko'pchilik aytadi, nimaga deydi, kam anaqa taniqlilarga chiqqansiz, faqat yo'q, hop, endi ularga ham kimdir chiqish kerak-ku, o'sha paytda. Ular ham umid qilib chiqishyapti. Yo'q, men taniqlilarga chiqaman, bularga chiqmayman deysham, noto'g'ri. Shuning uchun asosan urug'ini anaqa narxini qo'ymaganman. Imkon qadar kelishib ketilib o'rgan. Eng kami qancha shunda? Bu har xil bo'lgan, har xil. O'sha birinchi asosan, o'sha birinchi bunyodbegiga, masalan, 50 dollar dan boshlangan. O'shanda 2000-nechinchi yil bo'lsa, o'shandan boshlangan. Yaxshi, shu nol ozgina ko'paygan, shu shunaqa bo'lgan. Hozir nollar ko'paydi. Xizmatimizga yarasha olib turibmiz. Albatta, eng muhimi inson o'sha mehnatiga yarasha haqqini ham olishi kerak. Shunaqa, shunaqa. Chunki ba'zan qo'yib bersangiz, qadringizni o'zingiz ham tushirib yuborishingiz mumkin. Rahmat ham tushgan joylarimiz ko'p bo'lgan. Rahmatga tushgan joylarimiz ham ko'p bo'lgan. Savob ham qilganmiz. O'shalar ko'rib turgan bo'lsa, baribir o'zi uchun bilsa kerak. Aytib qo'ying bunday. Yaxshi kunlarda bir saodatli kunlarda insof berib sizni yo'qlab qo'yishar. Nima deyman? Asosan Alloh bilsa bo'ldi. Qaysi qo'shiqlar edi shunisini ayting? Yo, endi aslida o'zimiz yaqinlarga tushmagan bo'lishimiz mumkin. O'zimiz bilan birga o'sgan kursdoshlarimiz ko'pdi endi, o'sha paytda chiqqan san'atkorlarimiz ko'p bo'lgan. Shu shunaqa. Lekin beraman deb va'da qilishgan, to'g'rimi? Yo, beraman deyilmagan aytdi. O'rta nima deydi? Ruscha qilib aytganda, podershka qilib tur. Yordam qil. Yordam qilib tur, biz ham senga yordam. Shunaqa bo'lgan endi. U misol bersin ham emas. U hammasi kelishilgan holatda bo'lgan. Noto'g'ri tushundingiz siz. Yo, endi shu bahona qarzlar bo'lsa, o'z undirib olaylik deyapman. Ko'rsatdi orqali. Unaqalari ham bo'lgan, menimcha. Bo'lgan bo'lsa bo'lgandir deydi. Xo'p. Yaqindagina mana o'sha aytdingiz, uylanganingizni mana hozirgina bildim, to'g'risi. Ko'pchilik qiz qidirib yuribdilar sizga. Yo'q-a. Dastur kelishingizdan oldin yaxshi qizlar bor, talat kelsalar aytaman. Begona bo'lmasa. Xo'p, muxlislaringizni orasidan tanlaganmisiz? Qanaqa qilib tanishgansiz? Muxlislar orasidan tanlamaganman. Endi har bitta oilada baribir bilasizlar. Erkak kishi bo'lgandan keyin u qachon uylanasan, qachon uylanasan degan anaqa bo'ladi. Miyada qidiruv bo'ladi, avtomatik. O'sha savollarga javob berdingizmi yoki ko'ngil xohladim? Yo'q, yo'q, o'zi shu bilan yurilardi. Qachon kirsangiz, qachon uylansangiz yana boshlandi deb. Keyin qanaqaga bordik, gastrolga, Farg'ona tarafga gastrolga borganimizda o'sha yerda uchratib qoldim. Qanaqadir yurak baribir jiz qilar ekan. Xudoni baribir senga aytagani bor dedi-ku, o'sha narsani qanaqadir sezgandek bo'ldim. Bir yil, ikki yil gaplashib, yaq-yaq qilib, shu uchinchi yilga qo'ndirib. Boshqa sohadan umuman, bizni sohadan emas, bizga umuman yaqin emas. Ximiya texnolog, o'zi ayolimiz, Farg'onadan. Yaxshi. Ishimizga qaraganda, aktyorlikdan tashqari, o'sha bizneslaringiz ham bor ekan o'zingizni. U qanday biznes, sir bo'lmasa aytib bersangiz. Bu biznesimiz shu tadbirkorlik. Hozirda endi ayolim bilan. Kim kecha xudo xolasa endi bir 2 yil oldin qo'l urgan edik. Tanlovlarni o'zimiz, men o'zim qanaqadir kiyinishga qiziqish kuchli bo'lganligi uchun o'zim tanlovlarni qilaman. Ayolim borib tikuvchilar bor, o'zimiz tikuv sex bor. O'sha yerda tiktirishadi. Kim kecha futbolkalar, shortiklar hozirgi paytda yozda sezonga qaratilmoqda. Hozircha muruska qilib turamiz. Faqat shu tanlovlarni o'zim beraman, qanaqa stilda, endi talablarga qarab, yoshlarning talabiga qarab. Dizayner o'zlari. Ha, bayog'ini ayolimiz borib, o'zini polni tushuntirib, ustida tikish bichishlariga toza tikilishiga. Demak, oilaviy o'sha tadbirkorlik ishlari. Xudo xolasa, nu o'zim lekin hunarim bor, o'zim 8 yil sartarosh bo'lib ishlaganman. Kelajakda unaqa sartaroshxonani ham ko'tarib olaman, ochish niyati bor, xudo xolasa. Albatta, bunga injiq sochingiz sababchi bo'lgan. Yo'q, bizni soch asosan injiqmas ekan, jingina soch aytgani qilib ketaverar ekan. Ko'proq tekis sochlar. Endi men o'zim sohamdan o'sha sardaroshlik bilganim uchun aytaman. Uyqudan turgandan keyin tarash shart emas. Shunday ketaverasiz. Tez shib qo'llab qo'ysangiz bo'ldi. Men hozir ham shunaqa. Yaqin do'stingiz Hamdam Sobirov deb eshitdik. Bog'chada ham birga. Hamdam, shunaqa desam bo'ladi. Pashta bog'chadan katta bo'lgandik, qanaqamiz, oilaviy ham bordik, keldimiz bo'lgan. Hozirgacha ham yaxshimiz. Hammasi bilan ham yaxshiman, bolalarni qolgani bilan ham. Hamdam bilan hozirgacha mana hozir yana yangiliklar qilmoqchi bo'lib turibmiz. Yaqinda ham o'zi telefon qildi. Bitta ashulasiga xudo xolasa klip boshlaymiz. Syomka, mana birinchi syomka mana shu ko'rinish bilan shu Hamdamni Mirjalol bilan aytgan dueti bo'ladi, xudo xolasa.
Albatta kutib qolamiz. Xudo xolasi. Bu aslida hozir ko'paytdi, ancha trendga chiqib qopti Mirjalol bilan hamdan o'sha dueti. O'shani klipiga xudo xolasi harakatdamiz. Mo'g'undan oldim, mana sizlarga nisbat qilib oldik. Albatta. Juda ham xursand bo'ldik. Bundan unumli foydalanamiz. Hamdam Sobirovga hozir qo'ng'iroq qilsangiz ko'tararmikanlar? Hamdam. Hamdam anaqa deydi, bugun kecha bildik. Surxondaryoga chiqib ketish kerak edi. Nimaga qilish kerak o'zi? Shunchaki hazillashib ko'ramiz. Qilib ko'ramiz, agar ko'tarmay qolsa-chi? Balki ko'tararlar. Alo. Jura? Ha, do'stim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Jura. Qoling yaxshimi? Yaxshimisiz? Sizlaring tinchmi? Yaxshi dam oldingmi? Rahmat, Jura. Nima qilyapsan? He, mana shu, sekin ko'chaga chiqish harakati dedim. Nima qilyapsan o'zing? Nima vaqt turdim, hozir narxiga ketyapman. Roma pizzani o'chirishi bor ekan, o'sha yerga kelyapman. Kel, akasi tashing. Bo'ldi, bo'ldi do'stim. O'zing tinchmisan? Qara, anaqa deb aytdim. Mana klipni qachon qilmoqchi bo'lyapsizlar? Aytsam, mana qanaqa? Menga o'xshagani. Qaytib tug'ilmaydi hech. 10 kun ichida, jura, 10 kun ichida. 10 kun ichida. 10 kun ichida bo'lsa. To'g'risi, shoubiz yig'ishtiraymigan, san'at yig'ishtiraymigan, tushmaymigan degan anaqalar ham bo'lib turadi hozir o'ylovlar. Nimaga? Ha, ko'rib tursang o'zi bu yoqqa nima bo'yapti, san'at ham. Yo, endi unaqa yig'ishtirib, konkret yig'ishtiraman, sen yig'ishtirdi, hamma narsa yig'ilish kerak-da, kim yig'ishtirsin, qiynalib qolasan. Ha, endi boshqa sohaga o'tayman deb turdim. Boshqa sohaga o'tsang qiynalasan. Qiynaladi, to'g'risiga odam qiynaladi baribir. Ay, yomon qiynalasan, juda yana qaytib kelasan, yana qaytasan. Chunki uni birinchi tanatni moshina qilib olib turib nimadir qilib olganingdan keyin juda keyin boshqa sohaga o'tsang bo'ladida. Lekin boshqa sohaga o'taman deb turib tashlab ketib bo'lmaydida buni, tushundingmi? O'zing man ketdim san'atdan u o'tib turib hech qanaqa piar emasda u sanga, tushunding, minusga ishlaydi. Shunaqa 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 klipga eshitishdagi boshqa odam ham topa olasanku. Bor kelsan deydi, bu aytsang kelaveradiku klipga deymanda mobodoga o'rnimga. Yo, nimaga unaqa deysan, bironta fikringni o'zgartirasanmi bironta? O'zgartirishdi. Kim? Ikrom Ali. Omon omon ko'rsatuv. Assalomu alaykum. Anon deysing deb aytdimki, ko'rsatuvga chaqirish mumkin deb. Shunaqasiz, qochib yuravering. Assalomu alaykum deyshotdi ko'rsatuvdagi. Hozir ko'rsatuvdamiz to'g'ridan to'g'ri. Ha, to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuv ketyaptimi? Buzar endi do'stim, sen nima deydi? Reklama qilib qo'ydim. Hazirlashdim, ha? Tashima deganiga men hayron qoldim-da. Yo'q, hammasi. Har kim ko'rishamiz-ku, o'sha aytarding-ku. Ha, yo'q, hozir menga shunaqa shart, men o'zim ham bilganim yo'q, shunaqa shart bo'lib qoldi. Shu yaqin do'stingiz Hamdamga qilib bir og'iz aytib ko'tararmikan, yo'q, ko'tarmasmikan dedim-da, keyin qildim. Keyin bilan savollarni berib turdim o'rtoq senga. Kelasi haftada tashlaymiz, kelishlari kerak endi. Tashlayman o'rtoq. Shu bilan o'lsak kerak menimcha. Show biznes bilan birga. Gap yo'q, gap yo'q. Necha kun ichida kelar ekanlar omon-omon dasturiga? Sharing sani nima deydi? O'ziga yarasha hamma yaxshi ko'radi, ijodingni hurmat qiladi, juda seni kutadida hamma. O'sha nima deydi, xalqni nazaridasan, xalq baribir sevgan aktyorsan, o'shaning uchun birdan tashlab ketish u muxlislaringga ham bu munosabat motivatsiya beradi, do'stlarim bor. Sog' bo'l. Shunaqa shunaqa, rahmat. Hammasi noto'g'ri tushunib qoladi, o'shaning uchun nima deydi, yuqori cho'qqilar kutyapti seni. Inshaalloh, xudo xolos. Birgalikda. Birgalikda, juda. Shu, bilasangiz, salomat topinglar. Nima deydi? Omad tilayman, doim gullab yashnaversin. Balki bir ko'rishib qolamiz biz ham degan. Xudo xohlasa, Navro'z ayyomi barchaga muborak bo'lsin. Rahmat do'stim. Rahmat, sog' bo'lsinlar. Juda sog'. Haqiqiy do'st mana shunday bo'lishi kerak aslida. Ana shunday bo'lishi kerak. Qaysidir ma'noda sizni yoringizdek ko'rsatibmi, sevgisi bilan, husni bilan deymizmi, hayotingizga kirib keyinchalik butunlay maqsadi boshqa bo'lgan bo'lishi mumkin, hayotda ko'p kuzatgan. Unaqa bo'lmagan, lekin uchramagan ekan. Teskarisi bo'lgan bo'lishi mumkin. O'z teskarisi?
Yani. Kızlarını ko'p aldash borasida degandek. Endi ko'pchilik aytadi, ko'rinishim balki shunaqa bo'lishi mumkin. Ko'p qizlar bilan yurgan bolalarga o'xshaysiz. Bundan nima deydi? Babding deysanmi? Shunaqa bo'lishi. Naqa masman, naqa ko'rinishim mumkin, lekin asnovni men tabiatim odnolyubni deydimi? Shu bir insonga ko'ngil qo'ysam, haqiqatan ishongan odam edim, ko'ngil qo'ysa ham shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'lgan menda. O'ylanishdan oldim bo'lgan hammasi. Tushunardi. Bo'ldi hammasi tarif. Ota o'ylanishdan oldim bo'lgan. Uyga kirishingiz bor. Ana qilinglar. Bular meni yomon ana qilishyapti-da ikkalaga. Aytdim-ku. Bir uzrlik qilmayman. Qo'rqar ekansiz. Onani nomi. Hurmat qilaman. Ha, qo'rqmaysiz. Menga qo'rqishim kerak. Vaqtida kirimni yuvsam. O, ana. O'ylan sifir qo'ysamsa. Yaxshi, yaxshi. Ana hozir. Endi va oila mustahkamligi bari boshqacha ekanda. Biz endi yoshligimizda uylan nima qilamiz degan uylangandan keyin bularga oldik. Ana shu mustahkam oilangizga ko'z tegmasin. Qo'shiq aytish borasida ham yangiliklar qilyapsiz. Tez kunda nasib etsa yangi qo'shiqlarda, yangi kliplarda, yangicha ijodlar, yangicha ijrolar bilan sizni kutib qolamiz. Inshaalloh. O'sha yangiliklarda yana qayta didorlashish nasib etsin. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldik. Samimiyat uchun, borini so'zlaganingiz uchun rahmat. Xush kelibsiz. Hech qachon kasal bo'lmang. Rahmat. Sizlarga ham kattakon rahmat. E'tibor qilib shunchalik chaqirganingiz uchun, boshqa do'stlarimizga ham mana shu nima deydi, ko'rsatuvni hamma ishchilar, xodimlariga rahmat aytamiz. Xudo xolisa, endi yana boshlaymiz. Biz ijodga qaytyapmiz. Tashrifingizdan xursand bo'ldik. Ijodingizga omadlar, zafarlar tilaymiz. Endigi navbat Balimania sahifasiga ko'ramiz.